Mana ko'rayotgan Instagram xalqi, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, man sizlarga ko'rsataman tillolar anaqa nimadan olishdi, qanaqa ko'p savol berishadi. Televizorlardan olsa bo'ladimi radiotexniklar? Ha, bo'ladi, albatta bo'ladi. Mana hozir ko'rsataman. Mana shunday narsalari bor. Ko'ryapsizlarmi? Mana tranzistor bo'ladi, mana tranzistorlar bor. Mana shularda. Keyin mana yana tranzistor, mana bu yoqda ham bor. Keyin mana bu mana bunaqa telefonlardan, platalardan ham olsanglar ham bo'ladi. Mana maydalari bor telefonniki. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Bular tilla bo'ladi bular, oltin. Keyin bunaqada ham bo'ladi, mana bunaqa свеча larda ham bo'ladi. Agar ko'rayotgan bo'lsanglar. Ko'proq mana ko'ryapsizlarmi? Ana bu серебро, o'zbekchasi kumush bo'ladi. Bu mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Hali mana bu yerda ham borda ko'p, mana paketga kelgan. Keyin man yana aytmoqchiman, mana kompyuterniki. Mana bular основной, mana bular eng kerakli, mana bular kompyuterniki, mana bular. Mana unda ham bor, sarig'i bor. Mana ko'ryapsizlarmi, yaltirab turibdi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana. Ko'rdinglarmi? Keyin mana yana kompyuter, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, yana mana. Ko'ryapsizlarmi kompyuterniki, ana bular yuradi. Mana sariq yaltirab turibdi. Bular hammasi yechiladi. Faqat xalqim, mana shunday narsa sizlarga kerak bo'ladi. Shu bilan yechib olasizlar. Mana ko'rib olinglar. Shunday narsa, farqi yo'q. Faqat qidirib olib yechib olsanglar bo'ladi. Orqa tomondanmi, oldidan shunday qizitasizlar, mana shunday qilib. Mana shunday qizitib olsanglar yechiladi. Qo'llar bahorim bo'linglar, qo'llaringiz kuymasin yana. Undan keyin buni olaylik. Keyin mana bu telefonlar шлейф i bo'ladi. Ko'plar ko'rsatyapti, mana шлейф ini, mana buni alohida kechib olasiz. Mana shuni joyida mana yaltirab turibdi. Mana yaqinroq olib boraman. Yaltirayapti-da, hozir ko'rinmaydi mana. Mana shu yerdan alohida kechib olasiz. Mana shuni. Bunisini alohida yonadi. Bular kuydiriladi bular. Unday bo'lib kuydiriladi. Tegirmoncha bor. Tegirmonchadan o'tadi, xuddi unday bo'ladi. Соляной kislota bilan азотный ishlatiladi bunga. Keyin минералка suv emas, безгаз li suv bo'ladi. Водопровод suviga qilinmaydi bular. Bular birontasi ham водопровод suvida qilinmaydi. Безгаз li suvda qilinadi. Ularni ham olib boraman, ko'rsataman. Instagram xalqim, mana shu ko'rayotgan bo'lsanglar. Man aytmoqchiman, mana bunaqa narsalarni, mana oddiy bugun tayyorlanganim, kecha ko'rsatgan tayyorlanganlarimni bankaga qilingan. Mana shunday narsani kesib.